Kutganmidingiz? Biz esa tayyormiz. Sifati kafolatlangan Media Park jamoasidan sizning sovg'alaringiz Orient taksiga yetib keldi. Mani bo'yim 1 metr 87 santimetr. Xolodilnik bo'yini ko'rib turibsizlar. Mana shu xolodilnik sizniki. Tekinga beryapsizlar. Bir tiyinga qimmat arzonni beryapsizlar deb o'ylayotganlar uchun eng sifatlisi EcoFrost texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan Artel kompaniyasini eng nomer 1 muzlatkichlari. Mana bu o'zi xalqaro sifat belgisi. Bu esa QR kodi. Bu degani podarka emas. Lekin sizlarga podarka emas. Men to'g'risi bular kelmagungacha bir televizor razmerini 32 lik yoki kamida 43 talik bo'lsa kerak deb o'ylagandim, lekin 45 talik smart televizor Android 14 platformasida ishlaydi. Barcha qulayliklarga ega. YouTube deysizmi, Netflix deysizmi, qolaversa mana muzlatgichni yuqorida ta'kidlab o'tdik. Eng a'losi, eng sifatlisi va do'q kamerani asosiysi. Bu tomon chang yutgichlarimiz ham o'sha gap. Podarka emas, lekin sizlarga mana shu podarka sovg'a. Arin taksi jamoasi nomidan. Qarang, sovg'alar topshirilishiga sanoqli kunlar qoldi, lekin shunday bo'lsa-da faollikni to'xtatib qo'ymang. Mana shu qolgan sanoqli kun ham sizni mana shu sovg'a egasiga aylantirishi mumkin. Arin taksidan foydalanishni hamma yaxshi biladi. 1177 qisqa raqamlari va Arin taksini maxsus ilovasi orqali buyurtmalarni amalga oshiring. Faollikka shoshiling. Yangi yil bayrami Arin taksi sovg'alari bilan boshqacha bo'ladi.